miyim, gapim yaxşı eşitməyəmkən bu səyəm kərək. Cüdə soğukun ləkən Hindistan köçələr adamız. Hindistan'a bir səfər bulan ki gən edik. Gapımız qana keçdiri yaptı. Hindistan köçələri cüdə soğukun bolarkən. Odam ko'p, juda ham ko'p. Rasmiy ma'lumotlarda 1 milliard 300 ming dan oshiq odam bor Hindistonda. Haqiqatda juda ko'p ekan odam. Ko'p yo'l harakati qoidalari deyarli yo'q. O'ng taraf rul mashinasi bilan chap qo'l qoidasiga amal qilishgan bo'ladi. Chap qo'l qoidasiga. Endi sekin kechqurun bo'lganda bir aylanib oyoq chigal yozdiga chiqqan edik. Endi hotelga qaytyapmiz, hotelga. Ko'chalar juda shinam emas. Chekka-chekkalarda bunaqa do'konchalar bor. Meva u bu narsa sotar ekan. Xullas Hindistonga sayohatimiz to'g'risida sizlarni bir o'rtoqlashay, sizlar bilan suhbatlashay dedim. Ovoz yaxshi eshitilyapti ekan, alhamdulillah. Mana shu bir do'kon bor, do'konning ichidan o'tyapmiz hozir. Mana bu yerda pardalar bir anaqalar bilan qo'yib qo'yilgan. Do'kon. Hotelga qarab ketyapmiz. Hotel Mashina kelyapti. Mashina hech kimga qarab o'tirmas ekan. Mana, o'taverar ekan taqdirlar. Chap qo'ldan o'tishar ekan. Xo'p. Hindistonda turizm juda rivojlangan jihatlari bor ekan. Bittasi tibbiyot. Yasinistalar deyarli tibbiyot uchun kelgan odamlar bilan to'la. Xo'p. Turli xil gastinistalar, mana ikki taraf, bu ham bitta gastinistsa. Orqamiz to'la mana hotellar. Hammasi hotel shular. Xullas. Hindiston bir tomondan juda rivojlanib, boylari juda boyib ketgan. Lekin kambag'allari, qashshoqlari o'ta qashshoqlashib ketgan mamlakat. Statistikalarda o'qirdik, lekin buni o'z ko'zimiz bilan ham ko'ryapmiz. Katta-katta trassalar, yo'lni chekalari, chetlarda ikkita palatkani tortib olib, shu palatkani ichida yashayapti odamlar. O'sha yerda tug'ilib, o'sha yerda katta bo'lib, o'sha yerda yashab, o'sha yerda dunyodan o'tib ketyapti degan. Odamlarning soni aniq statistika bilan emas, ko'proq mana shu mahallada qancha odam bor, taxminan shuncha. O'sha asosda berilar ekan. Xo'p, bugun yangiliklarda hindlar Toshkentdan buddistlarni butxonasiga joy ajratishni so'rashdi debdilar. Men ham eshitganday bo'ldim. Hindistonda bunaqa turli dinlilik, ya'ni dinlar soni eng ko'p mamlakat hisoblanadi Hindiston. Musulmonlar ham o'ziga yarasha mavqifga, o'ziga yarasha, ya'ni quvvatga ega. Ba'zi xabarlarda musulmonlarga nisbatan biroz tazyiqlar bo'lyapti degan gap tarqatishgan edi, lekin bu yerdagi yerlik aholi bilan, ya'ni hindlar bilan gaplashdim, lekin ya'ni hindlarki, hindistonlik musulmonlar bilan. Ular aytayapti, unaqa gap yo'q. Faqat bitta o'sha bosh vazir chiqib nimadir degan, o'sha bosh vazirni qilgan ishiga keyin kimdir unga kraska sepgan, xuddi tuxum otganga o'xshagan. Keyin uni karikatura qilishgan, xullas hozir hammasi joyida deyishyapti. Joyida, ya'ni odamlarda bu joyda din masalasidan ko'ra insoniy muomala birinchi planda ekan, men buni kuzatdim. Deyarli hamma joyda butxonalar bor bu joyda. Ular bor. İtlar ham bor, mana itlar, hamma joyda it bor.
it quvib keladi orqangizdan. Lekin tegmas ekan odamga. İnşallah yani bu bazı rejalar bilan kelganmiz. Rejalarimiz amalga oshsa, bu 10 kunlarda Alloh nasib qilsa qaytsak kerak. İlmiy suhbatlarni qilish rejam bor. Balki Fiqhil Akbardan, balki boshqa bir suhbatlardan savol-javoblar ham qilarmiz inshaalloh. Bizni Toshkent bilan hozirgi turgan joyimizni soat farqi 40 minut atrofida ekan. 40 minutlar atrofida farq qiladi. Mana joyda stomatologik klinika yozib qo'yibdi. Ruscha yozuv bor. Arabcha yozuvlar bor. Forsi ham bor. Ko'proq hindlar. Shu yaxshi. Lekin diyonat masalasida yaxshi tomonlari bor. Men bir bola bilan gaplashib qoldim. Oddiy bola. Ya'ni oddiy bola deganda unaqa rasmiy statusi yo'q hech qanaqangi. Rasmiy statusi yo'q. Bir joyda o'tirib gaplashyapmiz. O'zbekchani bilar ekan, arabchani juda zo'r bilmasa, lekin tushunar ekan. Rus tilini ham azmas tatalayapti-da. Qur'ondan gaplashib qoldik. Qur'ondan qaysi oyatni o'qisam, o'sha oyatni sababi nuzulini aytib beryapti menga. Bu oyat falon narsa, ya'ni sababi nuzuli bor oyatlar haqida gapirsam, sababi nuzulini aytib beryapti. Yosh bola. Sohasi ya'ni diniy soha emas. Ya'ni turizm bilan shug'ullanadi, turistlarni kutib olib, shularni bir xo'jayinning qo'lini ostida keldi ketdi, bordi keldisini kuzatadigan bola. Oyatlar ichidagi mushkil oyatlar bor. Ya'ni bir ma'noda qila olmaysan, ikkinchi ma'noda qilasan degan o'xshagan oyatlar bor. Shularni aytsam, ularni taqdirida hazif bo'lgan jumlalar borligigacha aytibdi. Ya'ni men hayron qoldim, mashaalloh. Ya'ni olim degan da'vosi yo'q o'zini. Unga kelsan, o'qiganmisan, sen o'qiganman, hozir ham o'qiyman dedi. Ya'ni nima deb o'qiydi? Har kuni bir pora Qur'on o'qiyman dedi. Tushunmagan joylarimni dedi. O'rganaman boshqa dedi. Qur'onni qayeridan bir oyat o'qisam, falon oyat deydi. Falon surada deydi, falon porada deydi. Qoyil qoldim. Lekin mutlaqo diniy bir sohadagi bola emas. Oyiga 300 dollarga ishlar ekan. 300 dollarga berishadi, ertalabdan kechgacha. Ertalab bomdoddan keyin chiqib ketaman deydi. Kechqurun soat 2 da uyga boraman deydi. 2 da borib uxlayman. Yana ertalab vohli turaman, yana ish shunaqa holatim. 300 dollar oylikka ishlar ekan. Alloh endi barakot bersin, musulmon bola ekan. Tafriqalar, ya'ni har turli boshqa diniy masalalarda juda, ya'ni oldida. O'zi Hindiston, Pokistonda ulamolar markazi shu joylarga ko'chib qolgan deyshadi. Qadimda Bag'dodda bo'lgan, keyin Xoroson, keyin Andalusiyada, undan keyin to'g'rirog'i eng rivojlangan joylardan biri O'rta Osiyo. Da musulmonlarning ilmiy faoliyatlari juda kuchli bo'lgan. Keyinchalik bu hozirgi, mana bugungi davrimizga kelib, mana shu ilmning doirasi Hindistonda, Pokistonda joylashgan. Bu joydagi ulamolar, mavlaviylar ilm borasida juda yuksak cho'qqilarga egallashgan. Ularning ilmiy faoliyatlari o'sha xashaviylik tushunchalariga yetarli darajada raddiyalarni qoyillatib berishgan. Men avvalroq ustozlarimiz tavsiya qilgan, taklif qilishgan o'sha Zafar Usmon Qahonaviy rahimahullohni Iloyi Sunan degan asarlari bor. Mana shu Iloyi Sunanni yozilishini tarixi Hindistonda Hanafiylik mazhabi, yo'q, butun dunyoda ham Hanafiylik mazhabi rayga suyanadi, hadislarga suyanmaydi degan da'voni sindirish uchun yozilgan kitob. Ya'ni bahs uchun yozilgan kitob, raddiyalar uchun yozilgan kitob. Hanafi mazhabining fiqhiy muomalalaridagi deyarli barcha fatvolarining ostida hadislar yotishligini isbotlagan. Alloh rahmat qilsin. Mana shu kitob juda ko'p xashaviylarni tilini soqov qilib qo'ygan. Shu zotlar Pokiston, Hindistonning avlodlari. Bugungi kunda ham
fikhi moliyaviy muomalalarda dunyo musulmon ulamolari tan oladigan yagona mutaxassis sifatida e'tirof qilinadigan zot pokistonlik zot Taqi Usmoniy rahim hafizahulloh Muhammad Taqi Usmoniy zotni ham o'sha din islom tushunchasi borasida tahassuslari kuchli birodarlar sovuq emas taxminan hozir 18-20 gradus atrofida kunduzi 25-27 gacha boryapti shunaqa atrofda isiyapti yengil kiyim olganmiz yengil kiyinib yuribmiz bizda bahorga o'xshaydi lekin biroz chang qanaqadir havo juda toza emas meni bilishimcha shunaqa o'zi ko'ringanda ham havo unaqa tiniq ko'rinmayapti tiniq emas unaqa mashinalar mana mana shunaqa mashinalar bunaqa Hyundai'lar ham bor bunaqa mototsikllar ham bor hop birodarlar endi man xonaga chiqsam kerak inshaalloh bir bugun savol javoblar ruknidan balki suhbatlashamiz meni kuzatganinglar uchun tashakkur سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي